Ba'zi hollarda burun bitmagan holatda ham boshda aynan sinusitlarga bog'liq bo'lgan og'riqlar bo'lishi mumkin. Bunda burun bitmaydi, ajralma kelmaydi, lekin yashirin holatda ketayotgan sinusitlar boshga doimiy og'riq berib turishi mumkin. Yana bir ko'p uchraydigan sabablardan biri bu burundan yaxshi nafas olmaslik. Har xil muammolar tufayli. Ko'p uchraydigani bu burun suyagini qiyshiqligi. Burundan yaxshi nafas olmaslik boshdagi zo'riqishga, kislorod tanqisligiga olib keladi va doimiy uzoq muddatli bosh og'rig'iga olib kelishi mumkin. Ba'zan bemorlarimizda yillar davomida burun tomchilarini burniga tomchilatib yurish holatlari kuzatiladi. Garchi vrachlar ularga ko'p muddat burunga tomchisini tomchilatmaslikni tavsiya qilsa ham, lekin ular yillab, 2-3 yillab yoki hattoki 10 yillab burunga tomchilarini tomchilatib yuradi. Burun tomchilari ham o'zini vazifasini bajaradi, tomirlarni toraytiruvchi. Shuningdek, bosh miyani tomirlarini ham bir xildek toraytirishi mumkin va bu ham boshni og'rig'ini bir sababi bo'lishi mumkin.